ikkita paralel to'g'ri chiziqni uchinchi to'g'ri chiziq kesib o'tganda nimalar ro'y beradi? Qarang. Bu yerda 8 ta burchak hosil bo'lyapti umumiy holatda. 8 ta burchak. Tepada 4 ta bo'lyapti, pastda 4 ta burchak. Bu yerdan bilishimiz kerak, nomerlab oldim bu burchaklarda nomerlab olsam 11 bo'lsin, bu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 qilib belgilab oldim. Qarang, mana 1 bilan 4 ikkalasi qanaqa burchaklar? Vertikal va bular bir-biriga teng mana. Bo'lsa e'tibor bering. Endi mana burchak 1 bilan mana 5 ham bir-biriga teng. Chunki mana to'g'ri chiziqni burchak hosil qilyapti-mi endi? Mana bilan bir xil simmetrik ravishda chiqsangiz, mana shu bilan bir xil ustma-ust tushib qoladi-da. Mana nima aytdim? Endi simmetrik bu yoqqa ko'chirsangiz, mana burchak bilan mana ustma-ust tushadi. Demak, mana burchak 1 bilan burchak 5 ham bir-biriga teng ekan. U bilan undan kelib chiqadiki, mana 1 bilan 4 bir-biriga teng va u 5 ga ham teng. Va 5imiz nima teng? 8 bilan vertikal mana. 4 ta burchak bir-biriga teng. Bular bir-biriga teng. Burchak 2 bilan burchak 3 bir-biriga teng mana. Burchak 2 bilan burchak 3 va burchak 2imiz burchak 6 ga teng. E'tibor bering mana. Aytdim, mana burchak hosil qilsa, mana paralleli u. Bu ham bir xil burchak hosil qiladi-da. Yana aytyapman, mana shunday qilib turib, bu yoqqa ko'chirib qo'ysangiz, ustma-ust tushadi. Ya'ni mana burchak 6 bilan burchak 2 ham bir-biriga teng bo'ladi. Umumiy holatda burchak 2 bilan burchak 3 bir-biriga teng va u burchak 3imiz burchak 6 ga teng. Burchak 6imiz burchak 7 ga teng. Burchak 5 bilan burchak 5 bilan burchak 4 ham ichki almashinuvchi burchak deb nomlanadi.